qiyomat yaqinlab qolganin ayon. Ayollar erlarin libosin kiymish, avratu hayoning ko'chasini toptab, hatto mayin bo'lib sizlamay qo'ymish. Rasululloh bir kun qo'rqib sizlagan. Kunlar boshimizda turib qarang, atrofning yalang'och turgan holiga ko'tararmiz hatto boshimiz qarang. Tuyaning o'rkatin tasvirlab go'yo jannatning hididan voz kechgan ayol nahot umr bo'yi vaqt topib bir tun o'ziga bir bora bermagan savol. Hoy men kim o'zi jinsin ne erur? Yarasharmi menga shu yovuz xilqat? Ayollar libosini bir chetga otib, asl go'zallikdan ayrildim faqat. Bolamning nigohi menga yov qarash, erimning ko'nglida yo'qolgan xohish, men qancha urinmay aslimdan shuncha uzoqlashib ketdim. Tingandek tovush. Ovozim erkakcha yurishim g'alat, shimning o'rtasida yig'lagan hayo. Ajabo shunchalar xorlik bo'lurmi, tubanlik bo'lurmi, do'stlar ajabo. Ayolning ko'nglida insof bo'lsa, ushbu savollarni berardi bir tun, hech ko'rsa o'qigan, qochib borayotgan o'g'illari uchun, qizlari uchun. Afsus, ushbu holga faqat ayol emas, balki erlarning ham ayblari mavjud. Rashk o'tin o'tirgan zinoyi faxshlar dayus kasbiga turar taraddud. Nardadan boshini ko'tara olmay, ayollarga turmush yuklagan qopin odamdan yaxshilik ko'rmoqchilarga aytirmiz olimlar qilgan xitobim. Ular o'zlarini erkak desalar, dunyoda eng katta bo'lurlar kazzob, chunki nikoh kuni bergan ahdiga qilmishlar xiyonat berolmas javob. Ularda mag'rurlik asli yo'q hislat, ularni iymon ham aylamish xalos. Ularning erniga joy olgan qo'ylak faqatgina tashqi ko'rinish xolos. Hayhot, bu dunyoning ishi ters bo'ldi. Yaxshilar ko'nglida yig'lab o'tmishlar, ayolni ko'chaga qo'yganlar bugun, ertaga bolaga ko'krak tutmishlar. Hali bu ketishda vazifalar ham o'zgaradimi? Ayol er nasli uchun go'yoki quyoshning tunda chiqishi, oyning otishlar ochiladiku. Yo'q do'stlar, iymon bor, ishonch bor ekan. Bunga yo'l qo'yilmas hech qachon hech vaqt. Har kim o'z fitrati, o'z tabiati, amriga binoan yashamoqlik vaqt. Hadisdan oddiy bir xulosam shuki, ko'r qilar bu ko'zni qamashtirganlar. Aslida qiyomat kunini tezlatar, ana o'shanday jins almashtirganlar.